Kep qoldingmi, jigar? Qatta yuribsan sen? Man milliy bog'da turibman, maylimi? Voy, man fontan bor. Qatta yuribsan, qo'limni ko'taryapman. Tushunmayman-da senga. Senga gapirib boru, tomog'im bo'g'ilib ketdi. Qatta yuribsan sen? Bo'g'ilib ketdi-da tomog'im. Ha, bitta magazinda pul oldim ichishga. Qatta yuribsan sen? Tushunmayman. Qo'limni ko'taryapman. Qanisan? Alo. So'mni bering, meni A? oldi. Suvni bering. Yo, senga emas, bitta qiz menga gap otyapti. Magazinni olib kelyapman pulimga. Menikini olib oldingiz-u. Nima qilaman siznikini? Mana suvim bu. Ha, pulimga olib kelyapman, maylimi? Ha, meni suvim so'ng. Jigar, senga keyinroq qilib yuboraman. Nima unaqa ekan qiz, ha? Suvimni so'rayapman, xolos. Jinnimisiz siz? Yo'q. Voy, nima qilaman sizni suvingizni? Tavba qildim, voy. Ha, meniki olib oldingiz-u. Jinnimisiz siz? Voy. Tavba qildim. Nima qilaman sizni suvingizni? Meni suvim bu. Voy, ichmang. Mumkin ichib qo'ying. Pulimga olgandan keyin ichaman de. Mani suvim bu. Men Voy. o'zim kira so'rayapman. Tavba qildim. Jinniroqmisiz siz? Yo'q. Voy. Suvim bering. Mani suvim maylimi? Meniki bu. Qatta qo'ydi suvingizni? Ha, yonimda qo'ygan. Qani? Qani? Ey. Qizlarga nima bo'lgan, ha? Ha, suvingizni olib qo'ygan bo'lsam, ikkinchi marta sizni olib qo'yishadi. Ey. Qizlarga ham hayronman, tavba qildim. Ey. O'zi olib qo'ydi. Yana mi aybdor?